Aytishyapti-da, nima? Nimasi? Mana Turkiyaning original ilish tovoqlari keldi. Ey, Mashka, yana kelibsan-da mahallamizga. Abi assalomu alaykum. Men hamma harom ishlarni yig'ishtiracakman bu yerda toza ishlayman. Nima ish qilyapsan? Turkiyadan hamkasb kelgan чисто turkning balasi. Oho, isming nima seni? Hikmet Çalıkuşu ismim abi. Kinoni nomini aytyapti-ku bu. Yo'q, Ha, yo'q. mayli, nima sotyapsan, chaliqchi? Biz size Türkiye'den gelgen mana bardak çay içeden stakanlarını tavsiye edecekmiz. Oo, haqiqiy. Lekin buni gapirishi turkka o'xshayapti. Qancha bu? Qancha? Bunu size 2 dolara verecek ben abi. Yok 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 yok. Bu eski tanış. Dolarga ber. Verdim size danışıp olanınıza. Olacak mısınız? Zo'r narxda. Olacak mı? Olacakmi? Ey, 13 minut kaldı samolyotga ketiyoruz. Optim beraver. Verecek mi size optima? Biz samolyota geçişimiz gerek. Hammasimi qancha? Hisobla. 1 dolara bo'lacak mı? Bir yarimga ber. Danış olsanız verdik ene. 1000, 1000. 1200 ber ber. 1000. Ko'tingizni 1200. 1000 ber. 1100 bering. Ya 1000. Ber şuna. Ya ber, Get hadi. ber, Alıyoruz, ber. pulni olib chiqing. Fotima, pulni olib chiq ayangdan so'ra. Ey, jiyan, jiyan, tog'ang lotereya yetdi. Omadli-da tog'ang. Turklar keldi. O'zi oyog'i bilan. Mana shu narsalarni hammasini menga скидка da berdi. Mana uni dollarga berdi. 250 dollarlik narsa edi. Общий мясорубка, qoshiq, qo'shiq, stakanlar hammasini оптом haqiqiy турецкий sini 1000 dollarga menga скидка da berdi. Ha, tog'a yosh bolasida yana aldab ketibdi-da. Xuddi mana shu narsalarni kecha men bozorda arzimagan pulga oldim, tog'a. O'shanda necha pulga oldingiz? Ha, bu tilla qoshiq bu. Tilla qo'shiq hech zamonda 49 ming bo'ladimi? Yozib qo'yibdi katta qilib. Мясорубка ni qanchaga oldingiz? 350 dollar. 300 ming so'm turibdi bozorda. O'sha yerdan olsangiz bo'lmaydimi? Undan tashqari kiyim kechak deysizmi, o'yinchoqlar deysizmi, hamma narsani arzon narxda olasiz bozordan. Gördün mü? Bazarda arzon olacaksın, ko'chaga olib chiqib qimmat sotacaksan da. Bu bir oh bile. Ko'plar vodiysi. Tur bu yoqqa. Sen kim eding? Ali muallimmi kim eding? Çalıkuşu abi ne oldu? Chali kishi. Sen bozordan narsa olib menga qimmatiga sotajakmisan, mashsha? Pasportingni ber. Verme verme. Jan, Peshanba, Jumtar. Marim Ikram, Beruniy Qoraqalpog'istondanmisan? Janob Rasulni qo'shnisisan, mashsha? Maşşimesmen men. Sen bu yoqqa, sen menga tavba qildim deganding-ku. Abi menga ishonma. Nega? Men g'ir qasam xo'rman abi. Man kimman? Sen g'irt lattasan abi.